u bola katta bo'lsa sani tan olmaydi. Chunki bu narsa karislarni qoniga bor. Ota-onaga mehri yo'q karislarni. O'zbekiston deb yozyapsiz. Kim aytdi bu narsa millatga bog'liq deb? Menimcha bu narsa millatga bog'liq emas, bu tarbiyaga bog'liq. Men O'zbekistonda ota-onasidan voz kechorgan bolalarni nechtasini ko'rganman. Koreyada ba'ziga farzandlar, karis farzandlar ota-onasini hamma narsa bilan ta'minlab qo'yganini ko'rganman. Meni qaynonamni ikkala o'g'li ham onasini juda ham yaxshi ko'radi. Meni даже erim, armiyadagi erim onamga pul berib tur, qiynalib qolmasin deydi. Har safar shuni deydi. Va kichkina o'g'li ham har oy kartasiga pul tushirib turadi. Больницаga borib o'zingni tekshirib tur. U bu joydan kasal bo'lsa больницаga bor degan maqsadda pul tashlab turadi. Shunaqa mehribon. Ikkita o'g'li ham shunaqa mehribon. Alloh guvoh, o'z ko'zim bilan ko'rgan narsamni aytaman. Bu millatga bog'liq emas, bu tarbiyaga bog'liq. Va meni xolam bor. Katta o'g'illari aloqaga chiqmay qo'ydi. То есть aloqa qilmay qo'ydi xolam bilan. Men va boshqa o'zbeklarni ham ko'rganman, bolasi umuman aloqaga chiqmay qo'ydi. Men bitta intervyuni ko'rdim, bitta ona intervyu berayotgan ekan, iltimos meni bolam uyga qaytib kel, sendan xafa emasmiz, iltimos bitta qizni deb bizdan voz kechma, unaqa qilma degan intervyularni ko'rganman. Bu millatga bog'liq emas. Bu tarbiyaga bog'liq.